Assalomu alaykum. Asiya fasad klinker ustozlari. Mana fasadli plitkalar, toshlari, xudo xolasa hammasi bular zakazga chiqarilyapti. Hammasi zakazi bor, egalari bor. Mana lazer mramor ko'rinishdagi toshlarimiz. Mana mana plitkalarimizni jarayonini ko'rsatib o'tamiz. Mana so'kinlar kuyilyapti mana. Mana shu turishda xudo xolasa plitkalar qo'yilib, ertaga qurib chiqaveradi xudo xolasa. Mana plitkalarimizni O'zbekiston bo'yicha xudo xolasa jo'natib beraveramiz. Kelishgan narxlarda. Mana bizda qoliplar xudo xolasa chiqib ketyapti mana so'killari, mana so'killari lazer ko'rinishdagi, 3D ko'rinishdagi qoliplarimiz. Buxoro viloyati Jondor tumaniga chiqib ketyapti. O'rganib ketishgan bizda 18 kvadrat olishdi. Kimki bu fasadli plitka biznesga qiziqsa, sifatli qoliplarimizni olib, xudo xolasa ishni boshlayverasizlar. O'rgatib qo'yish mutlaqo bepul. Bizni manzil Farg'ona viloyati Bag'dod tumani, kelib yotib o'rganib ketishlari mumkin. Mana sifatli qoliplar. Bizni manzil Farg'ona viloyati Bag'dod tumani. Kelib yotib o'rganib ketishlari mumkin. Pastda nomer qoldiramiz, aloqaga chiqaverasizlar.